Shundoqqina Toshkent restoranni orqasidan, xonadonimizni yon atrofida ikkitalab bog'cha, maktab, avtobus конечка si, xullas, lokatsiyasi идеальный bo'lgan полноценный to'rt xona, xonalari alohida alohida bo'lgan fayzli xonadonimiz sotuvga chiqdi. Manzilimiz Yunusobod tumani, 15 mavzeda joylashgan bo'lib, to'rt xona, birinchi qavat, besh qavatli дом. Umumiy maydonimiz 98 kvadrat metr tashkil qiladi. Uyimizni bahosiga keladigan bo'lsak, 107 800 AQSh dollari. To'liq 100% ipotekaga ham xarid qilsanglar bo'ladi. Unda uyimizni to'liq обзор ini birga ko'rib chiqamiz. Birinchi qavatdan o'zining yashil zonasiga, yerto'lasiga ega fayzli xonadon xohlaganmidingiz? Bu videoni siz aniq ko'rishingiz shart. Mo'ljalimiz esa конечка. Balkonimiz 2 ga 6 metrni tashkil qiladi. Uyimizni remontlari o'rta holatda. Siz ushbu xonadonimizni ipoteka xizmatiga ham xarid qilishingiz mumkin. Lokatsiyamiz juda qulay joyda joylashgan bo'lib, yo'nalishli avtobus, ko'ngilochar maskanlarga judayam yaqin. Uyimizni bahosiga keladigan bo'lsak, 107 800 AQSh dollarini tashkil qiladi. Baraka Uylar sizga eng yaxshisini ulashadi.